Yana bir bor assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar, qadrli obunachilarimiz. Demak, bugungi video roliklarimizni ketma-ketligi yana davom etadi. Bugun hafta kuniga seshanba 2022-yilning 13-dekabr kuni. Demak, bugungi video roligimiz yana Telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz. Demak, ma'qul bo'lsa bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Demak, bugungi video rolimizda ona bola qo'yimizdan bor qora quloqlarni zo'rlardan, qora qo'ylardan so'ragan akalarimizga, qizil qo'ylardan so'ragan akalarimizga, ikkita tug'adigan, uchta tug'adigan qo'ylardan qiziqqan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar, narxlari bilan kelishtirib beriladi. Aytilish narxlarining ichiga demak, Buxoro bo'ylab dastavkasi tekin. Boshqa viloyatlardan telefon qiladigan akalarimizga dastavka xizmati kelishiladi dedilar akamiz. Kelishtiriladi demak dastavka xizmati. Qora qo'ylardan so'ragan akalarimizga mana qora qo'ylardan, qizil qo'ylardan so'ragan akalarimizga qizil qo'ylardan, akamizga demak hammasidan bor serob qo'ylardan bu akalarimizga demak serob. Hammasi urg'ochi yelin qilgan tayyor qo'ylarimiz 15 kun 1 oy oralig'ida hammasi tug'adi dedilar akamiz. Demak bu qo'ylarimiz anchagina ko'payib xo'sh, anchagina ko'payib qoladi qo'y qo'ylarimiz. Demak, hammasi yelin qilgan bir qorin, ikki qorin tuqqan qo'ylarimiz, yosh qo'ylarimiz bulardan anchagina foydalansa bo'ladi mana bu qo'ylarimizdan. Demak, etibodaniga ham e'tibor qiling, etibodani ham zo'rroq. Xo'sh, anchagina baqvatroq, anchagina yirikroq qo'ylarimiz. Mana bu qizil qo'yimizga e'tibor qilinglar, qorin solib, uje tayyor bo'lib yelin qilgan tayyor qo'ylarimizdan. Aloqaga chiqaverasizlar, ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Narxlar albatta kelishtirib beriladi bularni. Hozirda bularni aytilish narxi 2,5 million so'mdan narx aytilyapti. Albatta kelishtirib beriladi. Buxoro bo'ylab dastavkasi tekin. Xohlovchi akamiz uylardan borib, o'zi ajratib olsa ham bo'ladi. Mana shu qo'y menga kerak, bu qo'y menga kerak deb ajratib oladigan akalarimiz bo'lsa, demak ajratib olaverasizlar. Adresimizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyat G'ijduvon tumanida ushbu qo'y qo'ylarimiz hozirda joylashgan joyi. Xo'sh, videomiz davomini tomosha qilib beraverasizlar. Demak, ona bola qo'yimiz ham bor. İkide tukkan koyumuz, mana bu koyumuz. İkide tukkan, bir bolası adelin sotilgan, ikincisi hazırdı. Yondakisi koç korça. Adelin sotilgan yem, unusu yem koç korça bölgen, unusu adelin sotilgan, bitti bolasından hazırda koygan. Koç koyumuz, ikinci korun tukuşa ancakine yoş koyumuz bu yem. Bundan hem ancakine foydalansa, anca illa foydalansa böyle bu koyularımızdan demek. Koç 4 milyon sömün arka etli oldu, albatta bu yem geliştirip berladı. Barçalarızda yokumlu prasma oturtulayman, maza kılıp tam hoşa kılınlar. Yoksa akamızda telefon kılınlar, narkları geliştirip berladı.